Akalar, Matizda MX'ini ham minaman deganlarga shoxlari bilan qo'yib qo'yishibdi. 2000 nechi bu? 9. Yurgani 400 ming atrofida. Краска nechi foiz, ukam? 30%. Jayrat ballonlar qo'yib qo'yishibdi. Metallari bor, orqa oldi butun ekan. Moshina starali, tayyor. Qiziqqanlarga 2009, 2010 Matizlar o'zi zo'r chiqqan. Pulini 2,5 ming ag'a bag'a deyapti-yu, bu kelishib 2200 ga qo'shilsa beraman deyaptilar. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 675. 675. 94. 94 94 ga telefon qilaverasizlar. Moshina Marg'ilonda turibdi, barter xizmatlari bor. Bor. Bosinglar, akalar. Akalar, 21 zo'ridan minaman deganlarga tayyor holatda, герб, лобовой lar qo'yilgan, peshanalarga yorug' tushmagan. Краска qatida, ukam? Shu oldi listama кожа si bor edi. Кожа sini o'rniga oldi listga sepganman deyapti. Kapalakda bor ekan, bitta kapalak, oldi list. Diskani zo'ridan qo'yib qo'yishibdi, 13 diska baloni bor, akalar. Чехол полик, обшивка holatlari, 90 ming yuribdi. Germetikalarigacha joy joyida turibdi. Stoplargacha original holatda turibdi, yorug'i umuman tushmagan, akalar. Moshina Marg'ilonda turibdi, akalar. Qiziqqanlarga, 21da tayyoridan minaman deganlarga bir hafta 10 kun ожидания si bor. Telefon nomer nechi? 90lik 407 99 98 ga telefon qilaverasizlar. Qiziqqanlar 21 Damasga ehtiyot, yengilroq Damaslaring bo'lsa, простой 9 10 eskiroq Damaslar bo'lsa, barter xizmatimiz bor, aka. Akalar, telefon qilaveringlar, bosinglar, aka. Faqat o 9 10 12 1da, akalar, qiziqib telefon qilmanglar ekan, bilasizlar, bo'ydoqchilik. Bosinglar, akalar. Labodi 25 yangi zo'rini minaman deganlarga чехол lar kiygizib qo'yishibdi. 32 ming yurgan, toza moshina, tentlarga ruxsati bor. Propanlargacha qo'yilgan ekan moshinamizni. Yuruv turuvlarida umuman nuqsoni yo'q. Aka, bu nechi pulga berilmadi? 77 ga berildi. 7700 ga berilmadi, ruxsatlarigacha bor ekan, 32 ming yurgan. Telefon nomer 93lik 125 21. 121 54 80 ga telefon qilaverasizlar. Akamiz Tashlaqda turibdi, moshina o'zini nomida ekan akamizni. 25 qiziqqanlarga. Akalar, Nexia 1da zo'ri chiqib qoldi. Uslitrlarigacha pechat turibdi ekan, akalar. Gemoroylarigacha zo'r holatda turibdi ekan. Propan motorlari zo'r ekan, aka, ishlashi. Zalenta цвет dan minaman deganlarga epika diskami bu? Salon holatlari o'rta holatda. Yurgani 228 ming, propanlari bor. Moshina Rishtonniki. 1,5 mingga qo'shsa beraman deyaptilar. Kelishiladigan joylari bor. O'sha bir qiziqib diska qo'yib, lyuklargacha joylab, chiroyli qilib qo'ygan ekan. Tumba holatlari ham o'ta chiroyli turibdi. 3 litr основной Nexia'da. Qiziqqanlarga telefon nomer nechi? 50lik. 50lik. 020. 020. 66 24. 66 24 ga telefon qilaverasizlar. Moshina Rishtonda turibdi. Kelishiladigan joy bor. Biror hafta ожидания qilib beraverasizmi, uka? Bosinglar, akalar. Janoblar, Bestni qorasidan minaman deganlarga qora Best o'zi kam chiqqan, o'zi sanoqli. Заказ ga chiqarishgan oldin iltimos qilib. 434 nomerlarga генеральный доверенность bo'ladi. Shu orqa qanoti bilan kapotini uchida краска si bor ekan, 260 ming yurgan, motorlar qilib qo'yilgan. Aslani besta o'zi головка si deydi, головка larga ham silliq ishlab turibdi. Litrlari ham, oltilari ham o'ta zo'r turibdi ekan. 13 ballonlari yaxshi holatda. Salonlari joyida. Akamiz 2700 ga bermayaptilar. Aynalari 2010 bo'lib turibdi hammasi. Metanlari bor. Qo'shilsa beraman deyapti. Mashina Rishtonniki. Qiziqqanlar Matiz Best qorasidan oldilarigacha тонировка qilib, mazza qilib minib yuraman deganlarga. Срок lar 32-yilgacha. O, ana qiziqarli joylari bor. Hamma yo'g'i bor. Aka, telefon nomeringiz? 88lik. 88lik 104 104 0005. 0005 ga telefon qilaverasizlar. Mashina Rishtonda turibdi. Qiziqqanlarga boshqa mashinalarga ham barterlari bor akamizni. Kelishilaveradi. Biror oy ожидания si ham bor. Nexia, Cobalt bor. Ana aka, bosinglar. Janoblar, navbatdagi mashinamiz Lacetti 2009. 15% краска si bor deyapti. 1.8 motorda, balon holatlari yaxshi ekan. Чехол lar pokiza qilib qo'yishibdi hamma. Yurgani 300 mingga yaqinlashdi deyapti. Uka deyapti, 15-20% hisobda краска si bor deyapti. 4800 ga qo'shilsa beramiz deyapti. Lacetti'ni olib minamiz deyotgan Lacetti muxlislariga. Oldilari butun ekan, ko'rdim o'zim, metallari bor. Telefon nomeri nechi? 91lik 694 66 55 ga telefon qilaverasizlar. Mashina Farg'ona mashina bozoriga chiqqan, Qo'qonga ketadi qaytib. Bosinglar akalar. 2010 Damasimiz sotildi mana akalar. Oh, сиденья lar boplabdi. Barlar qo'yilib, Nexia сиденья lar bilan chiroyli qilib qo'yibdi. 13 ballonlari zo'r ekan. Bir 30% краска si bor mashinamiz. 3100 dollarga sotilibdi. Мост коробка motorlari zo'r ekan. $3100 dollarga Farg'ona mashina bozorida sotildi mana. Janoblar, mashina topiladida 2012-yil Nexia 2miz 3 litrlari butunma-butun turibdi ekan. Tumbalarigacha joy-joyida turibdi. Motorlari zo'r ekan. 2012-yil 15-20% краска si bor. Lyuks ekan. Yonadigan боковой lari. Salon holatlari заводской turibdi. Ballonlari yaxshi. 30mi 40mi? Orqadan ko'rinishi. Nexia 2 ni oldi butunidan minsa bo'laveradi. Nimaga desalaring, oldi основной Nexia 2 da rol o'ynaydi. Gemoroylari ham joy-joyida ekan. Hasanboy aka, nomeringiz nechi? 97lik 504 504 0024. 0024 ga telefon qilaverasizlar. Mashina Qo'qonga qarab ketadi. Farg'ona mashina bozoriga olib chiqishgan. Metallari bor. Bosinglar akalar. Akalar, mashina topiladida 2013 ta zo'ri, oq. Чехол, полик hamma yo'qlarini qilib qo'yishibdi. Tayyor 460 ming yurgan, benzinlarda yurib turibdi mashinamiz. Germetikalari maytlarigacha yong'oq tushmagan, butma-butun turibdi. Стойка, motor holatlari joyida turibdi. 3200 dollarga berishmayapti. 13 ballonlar qo'yib qo'yilgan holatda badani tekis zo'r mashina ekan u. Yuruv turuvlarida nuqsoni yo'q, mashina Marg'ilonga ketadi. Farg'ona mashina bozoriga olib chiqishgan o'rtoqlar. Mana bag'ini ham ko'rsatib qo'yamiz. Germetikalar umuman buzilgan joyi yo'q ekan. Qiziqqanlarga 13-yil Damasni minaman deganda nomer nechi ukam? 90lik. 90lik 536 536 78 78 77. 77 ga telefon qilaverasizlar. Ожидание qancha bor? Bir oygacha kelishadi. Bir oygacha kelishiladi, barterlar bor. Barter bor. Damas, xohlagan Damaslaring bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Ikkita, uchta Damasi bor ukamizni, bemalol telefon qilaverasizlar. Mo'ljal Marg'ilonda, bosinglar. Janoblar, 2019 ga 20 so'raganlarga qaymog'idan yorug' chizig'i yo'q, 181 ming yurgan, краска sini 5% deyapti, baloni qirg'oqlarida deyapti, qolgan joylari toza turibdi, tumbalarigacha zo'r, 13 balonlar qo'yib qo'yilgan. Farg'ona moshina bozoriga chiqqan. Moshina o'zi Tashlaqqa ketadi, Zarkentga, Farg'onani Tashlag'ida. Tollari o'ta zo'r holatda turibdi, чехол lar qilingan, стойка lar o'ta zo'r holatda turibdi, потолок lar qo'yilibdi, родной stoplarda. Moshinamiz 5% краска si bor. Qiziqqanlarga qaymoq damasini. Moshina Tashlaqda turibdi. Sobirboy, telefon nomerni ayting. 91 285 285 73 29. 73 29. 4150 ga bermayapsiz, qo'shilsa berasiz. Sotamiz. Biror hafta, 10 kun, bir oy ожидание berasizmi? Bir hafta. Bir hafta ожидание ga berasiz mashinani. Telefon qilaveringlar 19 ga 20 qiziqqanlarga. O'ta chiroyli bo'lib turibdi mashina. Barter bor a, barter bor ekan mana, akalar, bosinglar, aka. 19 Damasni 3900 ga moshina purishga o'tdi. 3900, 300 ming so'm aytmanchi. O'zimniki deyatgandim. 100 ming kam. 300 ming kam, ha, mana. Mana 19 Damas 39 ga 300 ming kamiga bo'pti endi, 39 deyapti-yu. Yurgani 185 ming, tayyor mashina, чехол, полик lari bor. Mana полик lar. Orqadan ko'rinishi. Шумка lar qo'llangan. 39 ga moshina purishga o'tdi. Davronboy, nomeringizni ayting. 39 ga foyda berib olishaveradi. 99lik 090 48 72. Yetti buloq ovvolda turibdi mashina. Telefon qilaverasizlar. 19 so'raganlarga.